Xo'p, mana mana edi. Tenoqli Michelin Morolagacha boraq, ha? Ha, qancha chetda? Bizda 600 dollar, 700 dollar bo'lsa, bu yerda 100 dollar, 150 dollar beradi, ha? Xo'p, bag'da dizelli Mitsubishi motorlar, qattiq urilaniki. Bag'da mana Nissan Altima, Nissan Maxima. Ammo mushlardan bor, bag'da Toyota laniki, 1.5 motorlilar. Dar farsalardan halol qaror. Я.